Devan aşık işkım sebe Kamçı ursem tülparım ge Kumar yaman didar iste Yetsem diye dildarım ge Yet almaymen yol yok kaldı Manası yok her işin Takdir menden yülüp al diye Kumuşumlu, kumuşumlu Kumuşumlu, kumuşumlu Yülüp al diye kumuşumlu Kanda kılıp rad etemen Kumuşumlu, sevişimlu Kumuşumlu ye, kumuşumlu Yülüp al diye kumuşumlu Kanda kılıp rad etemen Kumuşumlu, sevişimlu Nimadir bo'lyapti. Mendan nimandir yashiryaptilar. Aynan nimani? Anavi qiz bilan uchrashib yuribdi deb o'ylayapsanmi? Ha. Kecha tunda kim bilandir qo'ng'iroqlashdilar. Ertaga uchrashamiz dedilar. Kim deb so'rasam, ish boshqaruvchim dedilar. Balki aldamagandir. Senga shunday tuyulgandir. Lekin baribir sezyapman. To'g'ri, lekin Shubhada yurgan odamga har narsa shubhali ko'rinaveradi. Xo'p. Bekordan bekorga shubha qilmayman-ku lekin. Aytdim-ku senga nimadir bo'lyapti. Meni aldayapti. Eringni nohaq ishdan bo'shatganman debdi. Bo'ldi, masala tamom. Hech qanaqasiga masala tamom emas. Buni yolg'onligini sen sezyapsan-ku, to'g'rimi? Ishdan bo'shatmagan degan gapni ham 2-3 marta so'ravorganimdan keyin aytdilar. Demak bo'shatmagan. Agar bunaqa oddiy masala bo'lganda, darro o'sha kunda yo'q, aytgan bo'lardilar. Ha, bu gapingda ham jon bor. Sen aytgan joyga bordingmi? Yo'q hali. Ketdik. Hozir boramiz. Kumush, qo'ysang-chi, senga yurish mumkin emas. Nega mumkin emas? Yuribman-ku. Unday qilma, tobing qochib qolsa nima bo'ladi? Boramiz dedim Oydin, boramiz. Bormasak bo'lmaydi. Borib, o'sha qiz bilan gaplashib olishim kerak. Bo'lmasa, ko'nglim joyiga tushmaydi. Hozir keyin bo'lay. O'zingcha u bilan janjal qilib, urushib yurmadag'in. Gaplashib olishlaring kerak. Bu juda ham muhim. Yo'q, urushmayman, xavotir olma. Xavotir olayotganim, sen darrov fikringdan qaytib qolishing. Uni hali nima deyishini bilmaymiz. Agar u rozi bo'lmasa ham, uni ko'ndirishing kerak bo'ladi. U rozi bo'lmasa qanday ko'ndiraman, Umida? Aytasan. Meni tashlab ketding. Seni deb muammolarga qolib ketdim, qiynalib ketdim deysan. Vijdoniga tegadigan gaplarni gapirishing kerak yana. Men unga hech qachon yalinmayman. Men senga yalin deyapmanmi? Shunga o'xshash gaplarni gapirishing kerak bo'ladi deyapman. Umida, nimaga tushunmayapsan? Ko'nmaydigan odam baribir ko'nmaydi. Uni rozi bo'lishiga umuman ishonmayapman. Faqat seni gaplaringga ishonib shunday qilyapman. Menga ishon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar Jack o'lmasa, uyinga borib janjal qilamiz deb qo'rqitamiz. Nima? Esin joydam seni? Menmi? Dugonajon, buncha sodda bo'lma. Aytganimni qil. Shuna qilish kerak, qilmasang ham bo'lmaydi. Yo'q. Men hech qachon unday qilmayman. Uni uyiga borib janjal qila olmayman hech qachon. Men senga janjal qil deyapmanmi? Unaqa demayapman. Uni qo'rqitish uchun shunaqa degin deb aytayapman. Bilmasam. Ko'ramiz. Qo'rqyapsanmi? Bilmadim, ichimda bir nimalar o'tyapti. O'zim ham tushunmayapman, to'g'risi. Buningni ko'nish niyati yo'q u. Ko'nadi.
Undan nima ketdi? Oddiyroq ishga bo'lsa ham olaveradi-da. Ey, olmoqchi bo'lsa-ku muammo emas. Shunchaki u bizni o'ziga yaqinlashtirgisi kelmayapti. Bir amallab kirib olsangiz bo'ldi. Ana undan keyin shunday boyib ketamiz. Bu qanaqa boyisan? Oddiy ishga qabul qilaman deyapti-ku. Qanaqa ishchi bo'lishingiz muhim emas. Bir boshdan kemirishni boshlaymiz. Buni ilojisi bor deb o'ylaysanmi? Bor. Qorovul qilib qo'yib qo'ysa nima qilasan? Nimani kemirasan? Qayerdan nimani urib qolasan keyin? Shu gaplarni siz menga aytyapsizmi? Haqiqatdan ham qishloqda yuraverib, dehqon bo'lib qopsiz. To'g'ri. Narsalarni sotib, bir nimalar qilib pul ishlasa bo'ladi. Xo'p. Lekin bu juda ham xavfli. Men yana qamalishni istamayman. Qamalmaysiz. Vahima qilmang. Hamma narsani joy-joyiga o'rniga qo'yib bajarasiz. Bo'ldi. Kim bo'lib kirishingiz ma'lum-ku? Ishga kirmasam-chi? A? Umuman ish bermasa-chi? Unda boshqa yo'lni topamiz. Qandaydir bir yo'lni topishimiz kerak-ku. Nima qilib bo'lsa ham uni yoniga joylashishingiz kerak. Bo'lmasa pul talab qilamiz. Bilmayman, ish qilib nima bo'lgan taqdirda ham uni ko'ndirishimiz kerak. Ko'ndiramiz ham. Har qanday yo'l bilan bo'lsa ham pul ishlashimiz kerak-ku. Qoyil. Qachon qarasa sen oldimdan chiqasan-a? E'tiboring uchun. Meni uyimni darvozasini sen taqillatyapsan. To'g'ri. Lekin asosan uyda bo'lganingda bilmadim-u, biror marta men kelganimda eshikni ochmagan ekansan. Mana bugun ochishim kerak ekanda. Opam uydami? Ko'rgani kelgandim. Yo'q, opang yo'q uyda. Nega? Qayerdalar? Toblari yaxshimi? Ha, yaxshi. Yoki shifoxonaga ketdilarmi? Yo'q, juda ham yaxshilar. Aylangani chiqib ketdilar. Ha, shunaqami? Sen qayerga ketyapsan? Hech qayerga. Opam oldiga kelgandim. Unda ketdik. Qayoqqa? Yuraver, nima farqi bor? Qayoqqaligini farqi yo'q. Yursang-chi. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik. Tezroq uydan qochishim kerak. Men bilan qochsang sen o'g'irlaganga kirib qolmaymanmi keyin? Endi muncha qo'rqasan? Menmi? Ha, yur, tezroq yur. Yur. Sizni ko'chada qanaqadir dushmanlaringiz bormi? Qanaqa dushman? Nega unaqa deyapsiz? Sizni so'rab kelishdi. Lekin yaxshilik bilan emas. Kechagi odammi? Qaysi? Sizni uyingizdan chiqayotganimizda keldi-ku. Sattor degan odam. Demak, uni taniysiz. Juda yaxshi taniyman. Kelib, sizdan meni qamoqdan chiqmasligimni so'ragan, shundaymi? Ha. Ular sizga kim bo'ladi? U odamni boshlig'i bor. Davron aka degan odam. Shaharni oldi boylardan. Ha. Davron aka deyishdi. Xo'sh. O'sha odam meni kundoshimni otasi bo'ladi. Shunaqami? Sizni eringiz bormi? Bor. Lekin hujjatlarda qonuniy emas. Shar'iy nikohdan o'tganmiz. Ular nima deyishdi o'zi? Xuddi o'zingiz aytgandek. Sizni qamoqdan chiqarmaslik yo'llarini qidirishyapti. Siz nima dedingiz? Nima deyishim mumkin? Ularni chiqarib yubordim.
Men hech qachon noqonuniy ish qilmaganman. Buning ustiga sizga bunday qila olmayman. Hech qachon. Marjona, iltimos endi bitta kafega kirib bemalol o'tirib gaplashib olaylik. Yo'q, kerak yo'q. Men siz bilan uchrashuvga chiqqanim yo'q. Shu yerda gaplashsa ham bo'ladi-ku. Mayli, xohishing. Qulog'im senda. Hayotim barbod bo'ldi. Hech qanaqasiga izga tushira olmayman. Marjona, meni kechir. Oldingda juda ham aybdorman. Hozir nima desang ham haqing bor. Kel, men senga yordam beray. Sen bunaqa joylarda ishlab yurma. Ishingga, yashashingga, hammasiga yordam berishga qurbim yetadi hozir. Iltimos. Faqat yo'q demagin iltimos sendan. Yuvishingiz imkoni bor. Xo'p. Lekin bu pullaringiz bilan emas. Unda nima? Men uyimga borib, meni oqlab berasiz. Qanday qilib? Qanday qilib bo'lardi? Bo'lgan voqealarni hammasini aytib, aybingizni tan olasiz. Tushunmadim, nimaga jim bo'lib qoldingiz? Hozirgina gunohingiz yuvmoqchi bo'lib turgandingiz-ku. Marjona, to'g'ri. Lekin tushun, men oilaliman. Tunov kun ko'rgan ayoling meni xotinim bo'ladi. Xo'p. Men nima qilishim kerak? Siz oilalisiz. Men hatto turmushga chiqa olmayapman. Oilali bo'la olmayapman. Xo'p, buni qo'yib turaylik. Nimaga men sizni deb o'z oilamdan ajralib qolishim kerak? Otabeki, 4-5 yil bo'ldi ota-onamni ko'ra olmayapman. Shuni tushunyapsizmi o'zi? Ularni ko'ra olmayapman borib. Dadamni qizim degan gaplarni eshitmaganimga yamancha bo'ldi. Yuzlarini ko'yasimdan chiqarib qo'yganman. Men qanday ahvolga kelib qolganim uchun yapsizmi? Xudoga shukr, yetishdi. Juda ezmo odamlar ekan. Go'zal! Go'zal, qayerdasan? Chiqa qol, sovchilar ketishdi. Qutuldik. Bu qayerga ketdi ekan bu yaramas qiz? Alo, qayerdasan? Ko'chada. Ko'chada? Qachon ketding? Kimdan so'rab ketding? Oyi, aytgandim-ku ketaman deb. Men senga ketmagin deganmidim? Nima degandim? Oyi, baribir ularga choy olib kirmasdim. Meni buncha qiynaysiz. Ular g'irt bo'lmag'ir oila bo'lsa, yigiti ham tomi ketgan. Nima, menga ishonmayapsizmi oyi? Men senga sovchilar yoki yigit haqida gapirmayapman. Haddingni oshib ketyapsan. Qima deganda qilyapsan. Nima, senga ega yo'qmi? Ota-onang yo'qmi seni boshingda? Istaganingda ko'chaga chiqib ketib, istaganingda kelasan? Xo'p, oyi, kechiring iltimos. Uyga boray gaplashamiz. Hoziroq uyga yetib kel. Ahmoq. Xo'p, xo'p, hozir boraman. Bu qiz bir kun meni yeydi. Ha, gap bu yerda ekanda. Sovchilardan qochibsan-da. Qochmadim. Sen olib qochding. Nima? Endi men aybdormanmi? Sen aybdorsan. Uyga borsam, oyimga shunday deb aytaman. Qoyil. Men ham uydan haydalar ekanman-da. Nega qochayursan? A yaxshi yigit bo'lsa, erga tegib qo'yavermaysanmi? Tegmayman, o'g'irt ahmoq bola. Shunaqami? Unda senga qanaqa yigit kerak? O'qimishli, qo'y og'zidan cho'p olmagan, xotinini urmaydigan, tepmaydigan, ichmaydigan, chekmaydigan odam kerakmi senga? Qo'ysang-chi, nimalar deyapsan? Unaqa odam bilan o'lsam ham yashamayman.
Unda nima? Qanaqa odam izlayapsan bo'lmasa? Men hech kimni izlayotganim yo'q. Hech kim kerak emas. Tushunmadim. Turmushga chiqmasdan bu dunyodan yolg'iz o'tmasang kerak? Yo'q, shunday o'taman. Turmushga chiqish niyatim yo'q. Xavf ortda qoldi. Uyinga olib qo'yaymi? Yo'q. Biror bir kafega kiraylik. Meni qutqarganing uchun seni bir mehmon qilaman. Mayli. Ketdik. Ketdik. Ha, Shoim aka. Keling. Hozir. Ha, Shoshmang aka. Ha, Shoim boy aka. Yaxshimisiz aka? Ha, meni ko'rib qochib ketyapsiz. Qochganim yo'q. Ovqatlangani kirgandim. A keling bir eski davrlarni eslab. Ha, bitta tashsak nima deysiz? Yo'q, rahmatga. Men unaqa narsalarni tashlaganman. Qo'ysiz chaqa. Kecha hammani pulini ishlab ketdingiz-ku. Endi gapingizni qarang. Hammaga emas, men bilan karta o'ynash. Keling. A keling aka. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Bu masalani qanday hal qilsak bo'lar ekan? Boshliq rozi bo'lmadi-yu, xo'jayin. Bilganimizda boshqa kishi bilan gaplashardik. Ha, xo'p, ichkarida ishlaydigan birorta odam topsang bo'lmaydimi? Topganimiz bilan boshlig'ini o'zi qarshi tursa, o'zi boshlig'idan ham qo'rqmaydigan odam topsak bo'lar ekan. Xo'sh, topsa bo'ladim. Menda bir fikr bor, xo'jayin. Xo'sh. Rasul akaning bir tanishini menda raqami bor. Agar xohlasangiz, o'sha kishi bilan ko'rishib gaplashib olaman. Bunaqa ishlarni u juda ham yaxshi tushunadi. Rasulning atrofidagilar hammasi kalla kesar, qallob, shunaqa odamlar. Unda sen bir urinib ko'r. Qanday qilib buni amalga oshirishni so'ra, maslahat qil. Xo'p. Balki biror bir yo'li topilib qolar. Tushunarli, xo'jayin. Bo'lmasa men surishtirib ko'raman. Puliga qarama. Qancha bo'lsa beramiz. Xo'p. Bu dunyoda o'limdan boshqa hamma narsaning iloji bor-ku, Sattor. To'g'ri aytasiz, xo'jayin. Bo'lmasa men ishga kirishaman. Assalomu alaykum. Chaqirtirgan ekansiz. Va alaykum assalom. Tuzingmisiz? Yaxshi. Siz Marjonani dugonasisiz, a? Ha, dugonasiman. Tinchlikmi? O'tiring, siz bilan gaplashib olaylik. Menga Marjona kerak edi. U bilan gaplashib olishim kerak. Nima masalada? Shaxsiy masalada. Sizga aytmasa kerak har holda. Tushunarli. Lekin u hozir yo'q. Yo'qligini eshitdim. Telefon raqamini bera olasizmi? Nega? Sizni tanimayman. Nimaga berishim kerak? Sizga tushunmadim. Nega men bilan bunaqa muomala qilyapsiz? Yo, meni taniysizmi? Tanimayman. Lekin kim ekanligingizni taxmin qilyapman. U bilan Otabek aka haqida gaplashmoqchisiz, a? Siz hali Otabek akani ham taniysizmi? Ha, taniyman. Meni yaxshilab eshiting. Dugonangizni menga chaqirib bering. Unda juda ham zarur gapim bor. Mayli, chaqiraman, lekin siz bilan gaplashmaymiz. Otabek akani o'zlarining ayollari kelsin. Siz ularni dugonasi bo'lsangiz kerak. U faqat Otabek akani ayollari bilan gaplashadi. Tushunarlimi? Alo. Otabek aka, qayerdasiz? Ko'chadaman, tinchlikmi? Ishxonaga zudlik bilan yetib kela olasizmi? Nega, nima bo'ldi? Jasur akaning xotini kelibdilar.
Nimaga kelibdi, nima deyapti? Bilmadim, shunchaki ishim bor deyaptilar. Taklifim ham bor deyaptilar. Kelasizmi? Amin, boryapman mana. Aha, xo'p. Uf, bu ayol nimani o'yladi ekan? Men yana tikdim. Men ham o'tdim. Meniki past. Hammasini tikaman. Men ham qo'shdim. Aka, qo'rqyapsizmi? Qo'rqqanim yo'q. Shunchaki pulim qolmadi. Buni nimasini o'ylaysiz, aka? Siz bilan men begona emasmiz-ku. Tikmoqchi bo'lganingizda og'zaki aytsangiz ham hisob, aka. Meni boshqa tikadiganim yo'q. O'yinni buzmasangiz-chi, aka? Ana, boyvachcha o'g'lingizdan olarsiz. Chiroyli o'yin bo'lyapti, aka. Yuragingiz dov bermayaptimi deyman, a? Qancha tikmoqchisiz? Qancha tiksam xursand bo'lasan? Sizni qancha tikishingizni bilmadim. Lekin menda 1000 bor. Men tikdim. Sizni tushundim. Ko'zlaringizdan ma'lum. Kartan ochaveraymi? Yo'q, ochmaysan. O'ynayman. 1000 mi? Ha, 1000. Tikdim. Agar yutqazsam, senga bundan tashqari yana 1000 beraman. Yaxshi, unda oching kartani. O'ttizlar aka, yutqazdingiz. Yana omadingiz kelmadi aka. Yana o'ynaymizmi? Keldingmi? Xo'sh, nima bo'ldi? Hech narsa. Nega hech narsa? Rozi bo'lmadimi? Yo. Oilam bor. Keyin nima bo'ladi deyapti. Sen nima deding? Nima ham derdim? Oilang baribir buziladi. Men buzaman demadingmi? Men bunaqa deya olmayman. Lekin o'ylanib qoldim. Boplabsan. Hamma aytganini qilishing kerak edi. Men senga aytdim, bunga shantajlik qila olmayman. Bu shantajlik emas, bor gap. Buni ustiga xotinini o'zi kelyapti. Nima? Nima deding? Qanaqasiga, qayerga keladi? Boya uni xotinini dugonasi keldi. Seni so'radi. Xo'sh. Marjona yo'q dedim. Siz bilan gaplashmaydi. Xotinini o'zi kelsa, o'zi bilan gaplashadi dedim. Esing joydami? Nima gunoqa deysan? Ha, nima? Dugonasi bilan mashing bor. Xotini bilan yuzma-yuz gaplasha olasan. Men uni xotini bilan gaplashmayman. Tushunib tushunmasdan meni aybdor qilib janjal qiladi. Bekordan bekorga sharmanda bo'lganim qoladi. Sharmanda bo'lmaysan. Undan ko'ra hammasini ayt, bilib qo'ysin. Erini kimligini aytib tashla. Bilib qo'ysin. Keyin senga bir og'iz ham gapira olmaydi. Kechirim so'rab, o'zi qaytib ketadi. Esingni yeb qo'yibsan sen qiz. O'zingdan o'zing nimalarni baljirayapsan? Nima bu ish senga shunchalik osonmi? Aytganimni qildi gonajon. Qachongacha shunaqa yurmoqchisan? Shunday qilib sevganim bor degin. Nima? Qanaqa sevganim?
Bu gapni qayerdan oldingiz? Qiz bola turmushga chiqmasligiga sabab ikkita bo'ladi. Bittasi sevgani bo'ladi yoki oqotli shahzodasini kutayotgan bo'ladi. Sen hech kimni kutmayapsan. Turmushga chiqish niyating yo'q. Demak, yigiting bor. Shunaqami? Meni yigitim yo'q. Tunov kuni kutib turgan odaming, u kim edi? U bir tanishim edi. Hech qanaqa yigitimni kutib turganim yo'q. Xo'p, mayli. Ishondim ham deylik. Nega unda turmushga chiqishni istamayapsan? Bu har ikkita variantga ham to'g'ri kelmayapti. Bilmadim. Menga bunaqa qiyin savollarni bermagin, xo'pmi? Nima uni qaryapsan? Eshitaman, opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Chingiz? Rahmat. O'zingiz tuzumisiz? Ha, uyga borgandim, yo'q ekansiz. Ko'chaga chiqib ketgandim. Ha. Hozir qayerdasan? Yonimga kela olasanmi? Ha, boraman, tinchlikmi? Tinchlik emas. Balki bittasi bilan gaplashib olishga to'g'ri kelar. Yonimda turib tur. Balki dumini tugishga to'g'ri kelib qolar. Kim u? Kim sizni asabingizni buzyapti? Hech narsa bo'layotgani yo'q. Yonimga kelsang bas. Yonimda turib tur. Gaplashaman. Faqat o'zingni bosib o'tirasan. Janjallashmaysan, tushundingmi? Xo'p. Manzilni yuborib qo'yaman. Bo'pti. Nega uni chaqirding? Indama, oldimda tursin. Qo'rqayapsanmi? Ha, qo'rqamanda. Bolamdan qo'rqayapman. Bunaqa vaziyat doim janjal bilan tugaydi. Tag'in biror nima boshlab yormaylik. To'g'ri aytasan, sen haqsan. Shunga aqlim yetmaganini qara. Nima dedi? Kelarkanmi? Bilmadim, kelishi bilan qo'ng'iroq qilaman degandi. Ozgina kutaylikchi. Yur, ichkarida o'tiraylik. Yura qol. Men ketishim kerak. Tinchlikmi? Nima bo'pti kelinoyimga? Bilmayman. Bir joyda ekanlar, bor ko'ringchi. Men ham boraymi unda? Keragi yo'q. Sen undan ko'ra uyinga bor. Oying ham xavotir olib o'tirgan bo'lsalar kerak. Eshitaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, bezovta qildim. Yo'q, hechqisi yo'q. Gapiravering. Menga Hosil aka kerak edi. Menman Hosil. Tinchlikmi? Aka, sizni Hamzaga raqamingizni beruvdi. Xo'p, nima masalada? Ha, menimcha adashmasam, ayolingiz qamalgan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ha, siz bilan ko'risha olamizmi? Nima masaladaligini bilsam bo'ladimi? Ha. Soqqali shaka. Ha, shuni oldiroq aytmaysizmi? Mayli, ko'rishamiz. Qayerda? Qachon? Men sizga o'zim manzilni aytaman. Mayli. Xo'p, kutaman unda. Bo'pti, xo'p. Uzr. Yo'l tirband ekan, biroz ushlanib qoldim. Hech qisi yo'q. Xo'sh, nima gap? Men chiqa qolay. Yo'q, o'tiravering. Siz ham keraysiz. Boshlig'ingizga maslahatingiz kerak bo'ladi. Sizlarga bir taklifim bor. Xo'sh, nima ekan? Sizlar bilan hamkorlik qilmoqchiman. Hozir meni sarmoyam bor. Sizlarda esa ish. Kelishib ancha ish qilsak bo'ladi. Bilaman, hozir sizlarga pul, suv va havoday zarur. Shuning uchun har xil o'yinlarni qilmasdan dardingizni ayting. Agar rozi bo'lsangiz, shartnomaga qo'l qo'yaman. Bu bir zumda bitadigan ish emas. Shartnomani tayyorlash kerak. Undan keyin otabekka o'ylab ko'rish kerak. Men roziman. Otabekka hali shartlarini kelishganimiz yo'q. Kelishamiz. Menimcha kelishib olamiz. Albatta. Albatta kelishib olamiz.
Xo'sh, shartnomani qachon hal qilamiz? Ertaga yo'q. Ertaga yo'q, hammasini hal qilamiz. Yaxshi. Unda kelishdik. Sizlar bilan kelishganimdan juda ham xursandman. Katta-katta ishlarni birgalikda qilamiz. Sog'. Nega unday qildingiz, xo'jayin? Shunday qilishimiz kerak edi. Shoshib qaror qabul qilmadikmi? Hozir boshqa ilojimiz ham bormi? Sen xotiroma hujjatlarni tayyorla. Faqat shartlarni kiritmay tur. Ertaga shartlarni kiritib, keyin shartnomani imzolaymiz. Xo'p, tushundim sizni. Ha. Ha, opa, nima gap? Chingiz yaxshimisan? Nima bo'ldi? Kim bilan gaplashish kerak? O'zingni bos, hech kim bilan. Sen shunchaki shu yerda bo'lsang bas. Kim o'zi? Qani, ko'rsating menga. Chingiz, men senga nima dedim? Sen urushadigan odam emas, qiz bola. Hozir kelishyapti. Ular kelishdi. Sizlar boshqa stolga borib o'tiringlar. Men o'zim gaplashib olay. Xo'p. Biz shu yerda bo'lib turamiz, xo'pmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men shu yerda bo'lib turaman. Yaxshi. Men ismim Kumush. Otabek ana ayollar bo'laman. Tanishganimdan xursandman. Siz bilan Otabek akam haqida gaplashmoqchi edim. Qisqa qilaman. Men sizni umuman tanimayman. Yaqindagina siz ishlagan kafega borgandim. Otabek akam bilan gaplashganingizni ko'rib qoldim. Shunchaki ishxonangizga borib xijolat qilmay deb bu yerga chaqirdim. Rahmat. Tushungan odam ekansiz. Endi siz ham menga bir yaxshilik qiling. Otabek akam bilan o'rtangizda nima bor? Shuni bilishim kerak. Bu men uchun juda muhim. Men erimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Xiyonat qilishlariga ishonmayman. Lekin bilasiz, rashkchi ayolni shubhalari ko'p bo'ladi. Ha. Shuning uchun meni qiynamasdan borini ochiq-oydin ayting iltimos. Siz nimaga buni yeringizdan so'ramadingiz? So'radim. Lekin meni aldadi. Aldadi. Aldaganini qayerdan bilasiz? Balki rost gapirayotgandir. Aldagani aniq. Siz rostini ayting. Undan ko'ra meni erim bilan nima aloqangiz borligini ayting. Ming bor uzr. Sizga bu haqida hech narsa deya olmayman. Buni ayta olmayman. Lekin ko'nglingiz to'q bo'lsin. Eringiz sizga xiyonat qilayotganlar yo'q. Unday qilmang, iltimos. Mana chiroyli, madaniyatli odamlardek gaplashyapmiz. Hammasini hozir ochiq-oydin ayting. Keyin sizni umuman bezovta qilmayman. Muammolarimiz joyida hal bo'ladi. Meni muammoim hech qachon hal bo'lmaydi. Bekorga sizni ham hayotingizni muammoga to'ldirmaylik. Lekin bilasizmi, men sizni boshqacha ayol deb tasavvur qilgandim. Juda ham yaxshi ayol ekansiz. Taqdirga ham qoyil qoldim. Shunaqa erkakka sizga o'xshagan ayolni ro'para qilgan. Otabek aka nomadi bor ekan. Lekin men bilan Otabek aka o'rtasida bo'lgan muammoni faqat yeringizdan bilishingiz mumkin. Ming bor uzr. Men ketdim. Shoshmay. Marjona. Xormang. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Muxlisa qani? Muxlisa haligi xonasida edi. Nega? Yaxshimi? Ochig'i yaxshi emas. Bugun kuni bilan ovqat ham yemadi. Nega yemaydi? Topib bo'lmayaptimi? Yo'q, gap bunda emas. Onasini so'rayapti.
Şu ayolni bekor ko'rsatdingiz-da Ahror aka. Oxirgi paytlar onasini juda ko'p so'rayotgandi. Shunga bir xursand qilay degandim-da. To'g'ri, lekin endi har kuni ko'raman deb xarxasha qiladi. Qayta-qayta ko'rgisi keladi albatta. O'zi o'sha kuni ham nega ketyapsiz? Yana qachon kelasiz? Nega biz bilan yashamayapsiz deb anam opani ham joni ketdi. Ha, oyi, xormang. Ke, o'g'lim. Ha, keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamadingizmi? Nega kayfiyating yo'q? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. O'g'lim, ana u qizning onasi tovoqni yana qaytarib tashab ketdi. Negaligini ham aytishmadi. Shunaqami? Sen xavotir olma. Ertaga borib gaplashib ko'raman. Endi qizi borni nozi bor deyshadi-ku. Boshda ham shunaqa qiladi. Oyi bormang. Nega? Hozircha bormay turing. Kerak emas. Tashab ketgan bo'lsa yalinib bormang. Sen noto'g'ri tushunyapsan. Bu yalinishga kirmaydi. Yo'q oyijon. Xo'p deng. Bormang kerak emas. Agar borish kerak bo'lsa o'zim sizga aytaman. Xo'p. Nimadir bo'lgani aniq. Ha, ona qizim. Tinchlikmi? Qizim. Dadangiz keldi, qaramaysizmi? Muxlisa? Men siz bilan gaplashmayman. Xafa bo'lganman. Nega xafa bo'lasan? Oyimni olib kelmadingiz. Sen g'irromlik qilyapsan, qizim. Oyini kecha kechqurun olib keldim-ku. Endi bugun arazlashingni qara. Bugun ham olib keling. Bugun oyini vaqti bo'lmadi. Nega hammani oyisini vaqti bo'ladi? Nimaga hamma dugonalarim oyisi bilan har kuni uchrashadi. Har kuni ertalabdan kechgacha birga bo'lishadi. Hatto kechasi ham quchoqlashib uxlashadi. Men bo'lsam bir kunda ko'rishib gaplasha olmayman ham. Ko'rasan qizim. Olib kelaman. Qachon olib kelasiz? Ertaga. Bo'ladimi? Yo'q, bugun olib kelasiz. Qani endi bugun iloji bo'lganda bolam. Unda telefonda gaplashtiring. Iltimos, dadajon, hech bo'lmasa telefonda gaplashay. 5 daqiqa ovozlarini eshitay. Sog'inib qoldim. Yaxshi qizim. Telefonda gaplashtiraman. Keyin chiqib ovqat yeysanmi? Ha, yeyman. Keyin birga o'ynaymizmi? Ha, nima desangiz qilaman. Faqat hozir telefonda gaplashtirasiz. Xo'p qizim, xo'p. Gensarosar toshgan bir yon armonlarga uchoq bo'ldi bolam deb marg'ilon bir yon hasratim bir uchoq bo'ldi. Didorini ko'rsam yetar tashlab barcha yumushimni. Taqdir menga bir zum qaytaray kumushimni, kumushimni. Yetolmayman yo'l yo'qoldi ma'nosi yo'q har ishimni. Taqdir mendan yulib oldi ya kumushimni, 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 kumushimni.